biz tushgan surat. Nimalarga ko'nmaydi inson, yuragida yansa muhabbat. Baxtimizni so'zlaydi aman, qara jinim biz tushgan surat. Taşlasan kadem, kim muhabbet akidem bilen, dilxonamga taşlasan kadem. Söndürme hiç kimge canım, mening uchun yongan dilimni, bu taqdirning sinoqlaridan tang o'tayli bergin kolumni. Söndürme hiç kimge gülüm, mening uchun yongan dilimni, bu taqdirimin sinoqlaridan tang o'tayli bergin qo'lingni. Medet bana senin varlığın, mikrim bilen küler bu ağlar. Çin muhabbet akiden bilen, dilxonamga taşlasan kadem. Çin muhabbet akiden bilen, dilxonamga taşlasan kadem. Çin muhabbet akiden bilen, dilxonamga taşlasan kadem. Dilxonamga taşlasan kadem. Furkan, bu resimdeki ben. Furkan. Bana bu resimdeki Şevket men bunu ben. Akınızın dostu. 哥哥，我终于找到你了。我哥哥呀，经常给我谈起啊你们当年的故事，就流眼泪了。你们的恩惠，我们终身难忘啊！这。Bizmi akangizning yaxshiligini jiq ko'rgan Furkan. Bizning hojatimiz tushsa, akangiz kech kunduz demay, ardim taldim demay, hojatimizni bijo keltiradigan. Shunga hammamiz uningdan rozi. Hammaylarni yaxshi ko'ratdik. Govshanni uning til ustozi desangiz, ortiqchilik qilmaydi Furkan. 是啊，姐姐，就我哥病危卧床不起的时候呀，就一直在念叨你和小开体哥哥的名字。Ko'nglingizni yerim qilmang Furkan。姐姐，我嫂子呀，经常还念叨你和小开体哥哥的名字，还夸你们好呢。Uning bolalarimi bormi? 有一个儿子，这大学快毕业了，他说呢，想像爸爸一样到新疆来当教师，我们很赞成他。Qarang, uning gapining tatliqligini. Bundaq arzu, aqlliq bolalar bilan bo'ladi Furkan。佐克拉姐姐，当他妈妈听到这些话的时候，她特别的高兴。我们就鼓励她说，如果你要是能沿着你爸爸的路走，我们呀一定会为您感到骄傲的。高direktor, uni qo'llag'inglar nihoyat yaxshi bo'pti. Biz dal ashunda qizg'in ma'rifimizga, o'zini beg'ishlaydigan yoshlarga intayin ehtiyojliq. Ma'rif taraqqiy qilmasa,
millatning sapasini üstəgili bo'lmaydi ukam. Millatimiz tarixdan buyon bilimsizlik bilan nadonlikning dardini jiq tortgan. Ilm ma'rifatni pishiq egallamay turib, bilimsizlik iskanjisidan qutulmoq tas ukam. Yaxshi bilim egallash uchun ma'rif bo'lmasa faqat bo'lmaydi ukam. Akınız bizning tilimizni pishiq bilib qolmay, hatto urf-odatimizni nayt yaxshi pishiq biladi. Şoňa biz akınızni öz oila kishilarimizdek biletdik. Bir yili yenginiz bahar bayramida kelib Gavşanni öz qırındışınlarda ko'rdikansizlarda yig'lab ketgan devkam. 是啊，小凯蒂哥哥，我感谢你们当年照顾我哥哥，把我哥哥就当亲人一样，你们的恩惠，我们终身难忘啊！ Herkes undaq demang ukam. 大姐，您还记得您当年给我嫂子送的那顶绮曼花帽吗？她一直呀把它当个宝贝收藏着呢。 Nima deydigansiz ukam? Shuncha yillarning yoqi hozirgacha saqladimi o do'ppini? 是，这怎么可能不收藏呢？它呀可象征着你们的一片真心呢。 Shunda ukam, eng yaqin ko'rgan odamlarimizga do'p sovuq qilgan odatimiz bor. 是。 Ha, Polatma bıçakçı sizge esil do'ppidan birini sovuq qilgandi. Dostluq nuri şirket bilan hamkorlashish devorlashgan kunimizlar. Gov direktorga o'zimizning eng chiroyli do'ppisidan birini shappil kegizib qo'ydim degan mesela. Ajab yaxshi qilibsan ukam. 小凯蒂哥，真的很感谢你们把我哥哥当亲人一样对待，以及我哥哥在这里度过的一些青春，还有大姐送的那顶维吾尔族花帽。为了有纪念意义啊，我给公司取名呀，就叫有光。 Bu nam şirketga bek mos kelibdi ukam. Millatlarning do'stligi davlatimizningki inoq, ittifoq ham amin bo'lish uchun, qudrat tepish uchun intayin muhim. Akang bilan bizlarning do'stligimizni sizlar texim rivojlantiryapsizlar. Biz bundan intayin xursand. Ukam, bu da qatim kelganda yengingizni ep kelishni unutmangchimi? Gavşanning turgan joyininki o'zgarishini, yangiliklarni bir ko'rib ketsin. Hozir uylarimiz cho'ng, qo'limizmi burunqidek qisqa emas. Agar o'li kep qolsa, qarindishimizni kutgandek kutib, yaxshi o'ynatib yo'lga qo'yamiz. Ondan keyin mingdigan vaqtida biz bilan ko'rishib men. Yengingizning o'g'liga yaxshi bir so'g'itim bor. Ko'rishmasangiz xafa bo'lib qolmayjimi? 谢谢嫂子，我呀也是这么想的呢。我想着，哦，对了，我有一件礼物呀，要送给您和小凯蒂哥哥，但是我把它忘在宾馆里了。 Hech qisi yo'q ukam, rahmat. Bu Shavkat bilan ikkimizni unutilmay eslab turganingning o'zi cho'ng so'g'ishi. Ko'ngil rishtasinin uzilmasligi, uningdan cho'ng boylik yo'q. Nayt to'g'ri deding hada. Biz mu Dostluq nuri şirket bilan hamkorlashgandan keyin savdimiz kengayib, tijoratimiz nayt jallanib ketdi. Davlat va ishidagi cho'ng bozorlarda putarab tura oladigan bo'ldik.哥，我终于找到你的朋友了，他们就像亲哥哥一样对待我、拥抱我。以后我会像尊重你一样的尊重他们，我不会辜负你的心愿。哥，你安息吧。 Ufkumuzning o direktor yigit bilan uchrashib, sheriklashib qolganini qaramabsiz. Shunda, ajabmi ko'ngil tiz yigitgina u. Chiroy shaklimi, qiliqlarimi, gap so'zlarimi qo'yib qo'ygandek mush Gavshangalam o'xshaydi ekan.
ahvoldan qaraganda bu yigit bu yerga shirkat qurg'illi kelmagandek qiladi. Bulatqa deb qo'ying. Bu yigitning holidan obdara xabar olib qo'ysin. Foydani deb, ya'ni ko'ngliga azob berib qo'ymasin. Bularning munosabati Govshan bilan bizninkidan qo'yiqroq bo'lsin, Shavkat. Gol direktor. Bu suratni nima qilmoq burroq ko'rsatmadingiz? 布拉铁，我是想啊，这段时间你不是太忙了吗？想着你不忙的时候，我再把照片拿出来给你看。 Adam bilan Shavkat akam Govshan tag'in to'g'riliq nurg'ulg'an so'zlarni qilgan. Lekin sizning uning inisi ekanligi mening xayolimga kirib chiqmabdi demamsiz. 布拉铁，说句实话，我也没有想到能找到他们啊。还好你和我合作了。那天见到你姐夫的时候，我呀就感觉见到我自己的亲哥哥一样。 Sizga qaraganda men texmi xo'shib ketdim danga. 是啊，布拉铁，你看我们现在呀致富了，赚钱了，但是呢，什么都比不上这人和人之间的这份情感，你说是不是？你知道我最近在想些什么吗？我在想啊，我哥哥在这里度过了他的青春，我呢要尽我所有的可能来继续完成他的教育事业啊，来完成他的心愿。你不会不支持我吧？ Qo'llamamdigan birodar, albatta qo'llayman da. 布拉铁，这就是我们的职责所在啊！我呀能继续完成我哥哥的这个教育事业，我别无所求啊！ Ada, derizini itvasak bulamiki, balaga shamol tegib qolamı? Yaxsanım, uçuq duraversin. Sap hava taniga davo deb anglagan bo'g'idingiz. Bola sap havodan nafaslansa, sog'lom jo'ngli demasmi? Singlim, balni kuni necha qatim emtiryapsiz? Biz sut parashuk bilan beqyapmiz, Ada. Undaqda siz balni emitmayotgan o'xshamamsiz? Emitay desam, sutim kamayotdi, Ada. Hey, bu ishingiz faqat qamlashmabdi, singlim. Bola tug'ilganiga taq 2 oymi bo'lmadi. O'zingiz shunchalik sog'lom tursangiz, ana suti bu vaqtlar uchun kamvos bo'lmaydigan tabiiy ozuqliq, singlim. Sog'doshlarimizning ba'zilari oliy darajalik sut parashuklari ona sutidan foydali deydi-ku. Ular kim shundoq debdi? Uni bilmadim. Materiallardan ko'rganmikin tang? Man qarang, singlim. Kala sutimi, oliy darajalik sut parashuklarimi ana sutining o'rnini hargizmi bosolmaydi. Ana sutining tarkibida bu vaqtlarga foydali 100 xildan ortiq modda bor. Bu vaqt tug'ilib 10 oygacha ana sutining roli, ozuqlik qimmati intayin mo'l yuqori bo'ldi, singlim. Sut parashukini hazm qilish qalamqonlashgan bolalarga vaqtliq ishlatishga bo'ldi. Lekin uzun muddat asosli ozuqlik qilishga bo'lmaydi, singlim. Men yulduzni emitib yurgan chaqlarda bir yashnab qolgan ayol menga, qizim, balani jiq emitgan ayol jafoga shop qalamış, bal emitdim deb bir umr jafo tatib yurmagana degandi. Hatto savoqdoshlarimmi, "Hey do'stim, balani ayirib etgin, uya buyalak berib qolsaq, bal emitadigan vaqtim to'shib qoldi deb bizdan burunla ketib qoldi ekansan" deyishgan. Ana uchun farzandning sog'lom cho'ng bo'lishidanmi ortiq xotirjamlik bo'lamdi. Shu chaqda men yulduzni anasida qandirmagan bo'lsam, hozirgidek tetik sog'lom cho'ng bo'lamdi. Jinim balam, tatlım. Nevremni o'zi imitib etibdi deb anglab qizim, shunda xush bo'ldim. Qaranglar, balaning chiroyi kundan kunga yaxshi bo'lib ketdi. Chiroyidan nur yig'ib turdi, qarang qizim. Deganinglar aska apa. Imisi yaxshika. Ana sutiga hech nima tankanmaydi. Kechalarimi doktorxonalarga yugamayman bo'ldim. Bolam, doktorxonaga jugamagan bilan
keçidigan g'alvasi bordi bu bolamning. Tuyup bir imvasa kecha jimjit uxlaydigan bo'lib qoldi. Mana emitganning foydasi qizim. Bola vaqmag'anli bilmaydi. Bola cho'nqinmaq bek tas bolam. Әмділі дүнияға көз açqan балларны, қалы sütü bilen, süt parşıgı bilen baqıdığanlarımı köp dep anlap, bek heyran qaldım. Ular nemişqi balınımı, özünümü azaplaydıqandı deyme. Onu sütünü toyğudek emip çoğ olmağan ballarını, becirim çoğ oludu degenimi bulmaydı balam. Ana sütünün paydasını bilmeydiğen yaşlarım barmikin deyme apa. Hey balam, hazır nemi izdisanlar şu tepilidi. Bala terbiyeleşdiki, qandaq ozuqlaştırışdiki kitaplar şunçilik köp. Balalarning baxti üçün qançilik terbiye, bilim alsaq azlıq qılıdı, cümü balam. Balam, balani vaqti jüyüp turvatqansizlar. İştetgende bir qıtım yiyip duruvatımız apa. Undaysiz qızım. Şaraytanglar şunda yaxşı hazır. Bu cinim balam. Masağırısı, çatıraklar qızırıp ketipdi o qarana qızım. Onda qınmay kündü bir jüyüp turunglar balam. Bulamdı o? Cinim balam, tatlı balam. Kızınızın süydük burap qalğan kiyimleri bile ay yükkini. Yeni neyim oldu sizge? Ben siz bu annem jumnoz demeyen mi? Apanız degine az gap qalğan bolsa, siz mi da? Men xili kötürüşlü xotin bolğanken. Siz desiniz mi ülep qalmasma? Apam önce değil sizge. Bollar demeyeli qo'yay. Ay sizlarga yaxshi bo'lib bilmaydigan o'xshayman men. Tamoq etishni o'rganing dedinglar. Ma'qul dedim. Bolni imitding dedinglar. Kecha kunduz damamay imitdim. Bolni har kuni sirtqa chiqib, havo yegizib, optopga silinglar degan tinglar. Unimi yo'q demedim. Balını 3-4 günü bir qıtım yuyma deb qo'yib ekanman. Nim bo'ldi? Opamsan, oxana tanildim. Unaqa emas, Nadira. Bush kepimiz şu apam herkes siz bilmaydi hocam. A kirgan chiqqanlarga kelin anda yaxshi, buna yaxshi deb o'tirdi maqtab. Balını bir ish kapda imitmaginimnimi? Yiqitmay, timitmay. Dep bardıqallar bağıqşaydı apamızın yılığa. Hiç kim undaq demedi Nadira. Anüstü to'g'risiz gaplarni o'zingiz kelatidiq ku. Parida odamlarmi kelin davringizni o'zining usti bilan beqotidi deb kelatidi apamga. Undaq bo'lsa nemishqa ana suti degan bolaning haqqi. O'zining bolasiga sutini ayığa odamni qandoq ona degili bo'ldi deb ketidimi? Mush kapkimi ranjigan bormi Nadira? Bolni o'z sutingiz bilan beqotqanligidan xo'shal bo'lib degini opamdan. Xotirjam bo'ling jinim. Opam sizdan pek rozi. Razı bo'lgan bo'lsa, bolangizning yo'qki
Süydük burap kaptı dep yüzümge samgan bulatdı. Apamın köngülü açtaq töz Nadire. Bunu özünüzmü bilisiz o. Köngülüge nime kelsi posunu devetidu. Sizni öz kızday körüp diyen gepkimi rencimsiz emdi. Maqul apa dep bu siz hoş alıp kalmamda. Yelimi. Nimdisi maqul dep geldim. Toxta, ma kelinimning ko'ngli kep qalarmikin deb mi o'ylamaydi-ki o apingiz. Balni 3-4 kunda bir qitim yuyimiz devidim. Yo'q, bo'lmaydi deb tekkamni berdi. Ana hünün çürüğü Küyüp küyüp tüger pelegi Perzentinin salgan otudan Kavat bular bari yüreği Perzentinin salgan otudan Kavat bular bari yüreği Bari yüreği Üçnüsidin ilanlar yüklik Aramazın açılsın çeklik Üçnüsidin